Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va Sherzod Chesni kanalini tashkilotchilari. Farq avtomobilni yutib olganmiz. Mana bugun shuni qabul qilib olyapmiz bizlar avtomobilni. Qashqadaryo Chiroqchi tumanidan keldik. Mana Toshkentda buni o'tkazib oldida qabul qilib olyapmiz. Hammaga rahmat. Obunachilar olgan tashlagan biletlaringizga rozi bo'lingizlar. Biz ham rozi bo'lib o'ynab kelyapmiz. Sherzod Chesni mana ishonchli ekan, avtomobilni qabul qilib olyapmiz. Rahmat. Men bilan yutuqqa ega bo'lganlarga, undan keyingilar, bundan keyin o'ynaydiganlar hammaga omad. Mana ishonchli, tavakkal qilib, Xudoga tavakkal qilib belt olsangiz, mana yetar ekansiz. Biz ham misol birinchi beltda yetmagan bo'lsa, ikkinchi, uchinchida yetganmiz. Milliy shouda ham o'ynab kelamiz. 1-2 yildan beri o'ynayman milliy shouda pashti. Lekin Sherzodda 3-beltimda men avtomobil sohibi bo'lganman. Undan keyin ham o'ynab kelyapman. Alloh nasib qilgan bo'lsa, yana yutuqlarga ega bo'lamiz. Ishonchli o'ynangizlar, yetingizlar. Sherzod Chesni zo'r.